Blogerler tomonidan uyushtirilgan dedi sizler bilan Dengiz TV Farhod Mahmudjonov. Kecha chumolini bosib oldi. Nima ekan bu maxluq? Pa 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 Iskandar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Azizlar, siz O'zbekona TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bilaman, anchadan beri video chiqarmay qo'ydim, chunki vaqtim bo'lmayapti. Endi xudo xolasa bundan buyog'iga sizlarga yoqadigan va sizlarni talabingizga binoan videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sizga qanaqa videolar chiqarsam yoqadir. Mana yaqin orada kanalimiz podpischilari 10 mingtaga yetadi. Shu munosabat bilan sizga qanaqa videolar tayyorlasam ma'qul? Qanday videolar sizga yoqadi? Qanday videolar chiqarsam like'larni ayamay bosib tashlaysizlar? O'shani kommentariyada yozib qoldiringlar. Yana eslatib o'taman, videoni ko'rishdan oldin agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasiga bosib qo'ying va like bosishni unutmang. Demak, videoni ko'rishga o'tamiz. Mana shu kunlarda juda ham bir trend mavzu bo'lyapti internetda. Namanganni Koson soyida maxluq chiqib ketganmish. Ko'p katta odamlar, masalan, Shuhrat Musayev, Nasim Xoriflarni juda ham hurmat qilardim, bor. To'g'risi bu narsaga safsataga ishonishadi deb o'ylamagan. Shaxsan Shuhrat Musayevni o'zim ko'rdim, rasmga oldim deb chiqarib qo'yibdi. Nasim Xolibchi. Ashuning qimirlari bor? Ha, dahshat qimirlaganda. Yo'q-ku. Bu ham qatalasini qarang-a uni. Oldin ham shunaqa PR videolar qilgan edi. Qatadir bassenda qanaqadir maxluq chiqdi deb vahima qilishi bir narsa. Hammasi promotor yig'ish uchun. Mana qarang, xuddi bir narsa turganday. Nima u? Mana qarang. E, bilaman. Drizaga bir narsa turganday. Nima u? O, suka. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Qayro. Maxluq nima qilishi mumkin? U oddiy odam azizlar. Qanaqasiga maxluq bo'lishi mumkin? Internetda shovqin ko'tarib buni qilish shart emas bunga. Promotor yig'ish uchun, pul ishlash uchun. Keyin yana bitta blogerimiz bor, tanisaning, Dengiz TV admini. Juda vahimachi bola, ey mashu. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Dengiz TV Farhod Mahmudjonov. Kecha chumolini bosib oldim. Natijada u o'lib qoldi, ishonasizmi, yomon o'ldi. O'lganda ham ichidan qonlari chiqib ketdi. Bu ko'chama ko'cha daydib yurgan maxluq nima bo'lishi mumkin? Odamlarning oromini buzayotgan maxluq kim bo'lishi mumkin? Odammi yoki maxluqmi? Biz uni kuzatishga bordik azizlar. Nima ya buni bunchalik vahimachisiz aka, agar videomizni ko'rib turgan bo'lsangiz ответ qaytara oling. Bunchalik vahima qilish shart emas bunga. U kinoga o'xshatib syomka ham qilishibdi uni. Ko'rsaning, haligi yaqin kadrlarda krupniy общий planda olishib, yiqilib, tumalab, yiqilmaydigan joylarda ham yiqilib ketyapti. Mana kadrimizda ko'rishingiz mumkin. Dumala, indiski kino qo'yarsiz aka. To'g'risi. Qanaqasiga maxluq bo'lishim? Bitta oddiy odam, zerikkan odam, to'g'risi uyda o'tiraverib, karantinda zerikib ketgan, to'g'risi. Karantinda zerikib ketganidan bir hazil qilaydigan bu blogerlarga zab ish topildi. Borishi, mana maxluqni ko'rdik, sharpasi. Siz maxluqni ko'rdingizmi? Qayerda ko'rdingiz? Odamlarning intervyu olishi. Soy aholisi boshlanishi. Uy, ulama. Dumali degan joy emas bu. Kiyimlarni kir qilib, qanaqasi yiqiladigan joy emas u. Ya
yarım keçesi soat hazır. İkiden bitti. Onları kuzet yapmış. Mahlukı kıdır yapmış. Mahlukı kıdır yapmış. Soat yetti böyle yaptı. İki yarım da yaptı. Uyuşturulgen bu cöner mi? Kızıktır şu. Haa dedi. Assalomu alaykum. Siz Dengiz TV kanalini tomosha qilmoqdasiz va uzoq muddatli tanaffusdan so'ng yana men Farhod Mahmudjonov. Do'stlar, bugungi dasturimiz hozirda internet tarmog'ida trend mavzuga aylangan Kosonsoydagi mahluq haqida bo'ladi. Demak, oxirigacha tomosha qilamiz. Nima o'zi u kechalari yosh bolalarni? Nima o'zi u? Garchi 300 ga yaqin odamlar birgalikda qidirsa ham qo'lga tushmayotgan. Va albatta bir urinishda u tomdan yana bir boshqa tomga sakrab o'tayotgan. Bu mahlukmi? Yoki bizga umuman notanish bo'lgan o'zga sayyoradan kelgan dushmanmi? Vaa, nima bo'lishi mumkin? Nima ekan bu mahluk? Hammani tinchini buzayotgan, 300 kishilab odam qidirayotgan bu nima bo'lishi mumkin? Marhamat videomizda tomosha qiling. Bundan oldin ham video chiqargan ekan bu vahimachi akamiz. Kosondagi mahluk uchun it rasmini qo'yib beribdi. Bakırıp yugursak bu narsa yok. İt bosa yok. Üşük bosa bu narsa bosa yugurup getirdi görmedi. Hani İskender akamızdan bu temaya aralaşken mi gel yok mu gel? Yo, assalamu alaikum aziz dostlar. Sizler ben doğum gidek pıtı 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 pao İskender. Akeni video alışı geyi ama kızı kovaramadı bu arada. İskender aki. Dekin. Juda ko'p so'kim boradi, lekin qiziq qandaydir bor odam. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Iskandar azizlar, Britaniyalik olimlarning aytishi bo'yicha kanalni ko'rib turib like bosmasangiz, podpisatsiya qilmasangiz, faqat ko't bo'lib qolishingiz mumkin ekan. Mayli endi bu temaga yangi blogerlar, o'z chiqayotgan blogerlar yoki boshqalar aralashib tema qilganda odam asabi buzilmas. Ko'p katta odamlar, Nasim Xolim, Shuhrat Musayev, ularga nima bor bu temada? Mahluq borligiga o'zlari ham ishonmaydi o'shada. To'g'risi. Lekin maqsad endi promotor yig'ish, pul ishlash, endi nimadir tema qilish kerak-da, tema topilmasa. Blogerlar shunaqa ishlarga ham qo'l urib borishyapti. Mana Dengiz TV'dagi Farhod Mahmudjonovmi oti nima edi? Oshani ko'rganimizdek PR qilaman deb aka loylarga yumalapti. Yiqilmaydigan joylarda yiqilibdi endi. Gap yo'q lekin. Jabunchalik qilib tashlash kerak emas. Vahima yumalik chiqadi. Yiqilganingiz yiqilmaydigan joyga, balchiqlarga yumalaganingiz. Deb tashlaganingiz va prikol qilib chiqibdi-ki. Gapirishingiz detektiv, lekin qilg'ingiz prikol bo'lyapti. De kadrlarni kuzatib turgan odam ate uyushtirib olingan. O tepalikdan u joy tepa emas, u tezlikda yugurib kelish kerak edi aka yoki boshqa narsa qilish kerak edi, bir o'xshatish kerak edi aka. U yiqilmaydigan joyda dumalab ketyapsiz, hincha kino qo'yibsiz, to'g'risi. Gap yo. Shunaqa gaplar aziz do'stlar, shunchaki bu mana bu mahluq temasiga aralash, PR-ga aralash qo'yish emas, faqat shunchaki ko'rib turib, hozir hazır qildim-u, lekin ko'p katta odamlar mana shu temaga aralashib, bir dunyoni boshiga ko'targaniga chidab tura olmadim, oxiri gapirib chiqqim keldi mana shu. Mayli endi boshqalar qilsin, mayli seriozli odamlar mana shu temani ko'tarib chiqqaniga bir aqlga sig'maydigan narsa-da bu. Azizle hiç qanaqa o'sha YouTube'da tarqalayotgan mahluq mavzusiga ishonmang. Umuman mahluq bo'lishi mumkin emas. Agar bo'lganda ham kimdir qaysidir bir zerikkan odam yoki blogerlar tomonidan uyushtirilgan narsa bu ham deb qarayman. Shaxsan o'zim buni. Shu paytgacha kimdir qattadir mahluq degan narsani ko'rganmikan o'zi? Yoki sharpami, shunga o'xshash narsa. Bordi bo'yladimi ekan shuni? Shunaqa narsalar. Qo'rqa degan narsa emas. Tabi kimdadir bitta jinni boshlagan o'yin bu.
Agar sizlarda ham qanaqadir fikrlar bo'lsa, kommentda yozib qoldiring. Albatta, videoyimizga like'ni ayamasdan bosib tashlash esdan chiqmasin. Tez kunlarda juda ham kattakon proyektlar bilan ko'rishamiz azizlar. Sizlarni juda ham hurmat qilaman. Shuning uchun kommentda bundan buyog'iga qanaqa videolar siz uchun qiziqarli, prankmi yoki qandaydir bir kanalimizda yuqori ko'tarilgan darajadagi montajli videolarmi yoki qanaqadir qiziqarli shoularmi, sizlarga qanaqa videolar tayyorlasam ma'qul. Shuni kommentda iloji boricha yozib qoldiringlar. Eng chiroyli komment egasi keyingi videoyimizda chiqariladi. Eng chiroyli komment yozishga harakat qiling va albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar azizlar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha azizlar, joningiz sog' bo'lsin.